Men bu dunyoda o'zimni boyman deb erkin ayta olaman. Chunki men dadamdan boyman, chunki otam bor. To'xtating shu zamonni, bugun tug'ilgan kunim. Chiqsin ishqning tumani, bugun tug'ilgan kunim. Happy birthday to you, ah. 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 Mana Sulton nevaram tug'ilgan kuni bugun. Sog' salomat bo'lsin, mana 9 yoshga kirdi, yaxshi o'qisin. Mana bugun Sultonjonni tug'ilgan kuni, 9ga kirdi, yuzlarga kirsin, hokim bo'lsin, prezident bo'lsin, kapalarga imom bo'lsin, o'ynab ketayin. Bugun Sulton o'g'lim tug'ilgan kuni. Tabriklaymiz. Umring uzoq bo'lsin, martabang bundan ham ulug' bo'lsin. Sulton tabriklayman, ota-onang baxtli salomat tabriklayman tug'ilgan kuni. Sulton aka tabriklayman. Tabriklayman akajon. Sulton tabriklayman, yuzlarga kir. Ota-onangni baxtiga sog' bo'l. Bugun men tug'ilgan kunim. Men tabriklagan barchaga rahmat.